Lekin bitta narsani hech qachon esidan chiqarmaydi. Noldan emas, minusdan ham ko'tarilganlar bor. Balki oxirgi so'nggi 2022, 23, 24, 25-yillar kreditlar, oilaviy muammolar, siqilish, bilmayman, qanaqa muammolar yurgandirsiz. Balki bevafo yor dardida, do'stlar tashlab ketgandir, qarindoshlar yo'q kechgandir, kvartiradadirsiz. Bilmayman, kasal больницadagi holatda avvalambor shifo bersin. Lekin bilinglar, hali kun keladi. Bu kunlarni, qiynalgan kunlaringizni siqilib, yig'lab, tupikka tushib qoldim, endi nima qiladigan kunlaringizni eslab, zo'r kunlaringizga chiqqaningizda, shu arzimagan narsalarga qiynalib, siqilib yurgan ekanman. Ana Allohim menga ham berdi degan gapni aytish hammamizga ilohim nasib qilsin. Amin. Allohim. Lekin bitta narsani hech qachon esidan chiqarmaydi. Noldan emas, minusdan ham ko'tarilganlar bor. Balki oxirgi so'nggi 2022